professional ish yurituvchi yigitlardan tashkil topgan jamoa. Unutilmas daqiqalar. Nuri Studio bilan. Assalomu alaykum, hurmatli Nuri Studio obunachilari. Bugun tabriklarga yo'l olamiz. Tabriklarimiz Navoiyda o'tadi. Mahmud akamizni 63 yoshi bilan tabriklaymiz. 100 ga kirsin. Farzandlari atından boratmiz. Xudo xolasa Nuri Studio chiroyli qilib o'tkazib beradi. Bizlardan uzoqlashmanglar, pastda nomerat qoldiramiz. Bemalol telefon qilib tabriklashingiz mumkin. Ota-onangiz Moskvada bo'lsa, kuzlashda davom etdik. Mahmud akamizni xudo xolasa tabriklashga yo'l olamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana bugun biz otamiz tug'ilgan kuni edi. Avvalambor ota inamiz baxtimizga sog' omon bo'lsin. Tabriklayman. Umrlari uzoq bo'lsin. Qattiq kuni ekan. Xudoning yuzlashlari kirib yursin. Baxtimiz ham muvaff, sog'salomat bo'lsin. Bizga ham baxtimiz va baxtlarning baxtini sog'salomat bo'lsin. Uzoqda yashar ekan. Omon sog' kelaversin. Mana bu marta tabriklayman. Inshaalloh, Mahmud akam tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Yuz yoshlar oqsin, chechan bilan baxtli bo'lsinlar. Farzandlarim rohatlarini ko'rib yursinlar. Opam tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Opam bilan teng qardoshim uchun. Hamisha yaxshi kunlar bo'lsin. Istagan matnlar bo'lsin. Shulanglar, opamiz tabriklaymizdi. Shaxsat kelib beraqan. Dadam otimdan ham deyman. Dadam otimdan ham tabriklayman. Videosilarga kirganingizda sayranardim. Inshaalloh bo'lib ata, tabriklayman tug'ilgan qiz bilan. 100 yoshlar kunim umringiz uzoq bo'lsin. Babirjon, sen ham aytdi. Ata, tabriklayman deyman. Tabriklayman. Tabriklayman. G'ururlanib ko'ksingga bir urib qo'y. Davlat pulda emasligin urib qo'y. Men dadamdan boyman chunki dadam bor. Izlarimni izlab yurgan qadam bor. Baxtim ko'rolmagan qancha odam bor. Arzimaydi o'zizdan dadam. Tug'at olib yashayman faqat. Sizni aytgan so'zizdan dadam. Kamingizni bildirmagansiz. Dada, kalsızım da tar bulayım dada.
Kızlarım dışına çıkarmaya kolay mahkum
Thank you.
kelsa yo'qlab turganlar. Eh davrimda davron surganlar. Yo'qlab qo'ying yiqilganimda. Men yonimda yaxshi ko'rganlar. O'zgarmas hech sigratim asl. Bahor emas, xazonli fasl. Bo'ldingizmi shaytonga taslim. Men yomonni yaxshi ko'rganlar. Dunyoni tur besh kunlik bazar. Kelding do'st ketaring ham bor. Bilmaysizmi yoningga kor. Men yomonni yaxshi ko'rganlar. Dünya nedir üç günlük bahta Kildik mi dost giderin hem bak Bilmemsiz mi yarın günahkar